Men bugun sizlarga yaxshi modlar ochish uchun ilova ko'rsataman. Mana bu ilovani ochib olsak bo'ldi va buni ichiga kiramiz. Так. Kiryapti, kiryapti, kiryapti. Hozir kiradi, mana. Mana har xil modlar bor sizlarga kerakli. Masalan, biz nima mod ochmoqchimiz? Mana, masalan, biz qo'rqinchli mod yoki Godzilla, mana masalan, Godzilla yokida papka modmi, nima bo'lsa ham ochib olsak bo'ladi. Va sizga yana qo'shish ham qo'ysa kerak, yo kerak emasmikan, bilmadim. Короче, bittasiga kirdik, masalan, Omi Dwellerga kirdik. Addonga o'tsa kutishimiz kerak. Ana, hozir o'tadi. O'tsa-da tezroq, ёб твою же. Man qochmasin. Unaqa qilmoqchi bo'lgan modingizni bu yoqdan qo'shib olasiz va buni bosasiz. Keyin bu yoqdan ham qaraysiz. Agar bu yoqda yo'q bo'lsa, bu yoqqa kirib, yana bittasini qo'shib olish shart. Bo'lmasa anaqa qilmaydi. Ishlamasligi ham mumkin.